Alo, assalomu alaykum, oyi. Alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi, charchamayapsizlarmi, oyi? Man sizni yaxshi ko'raman. Man sizni yaxshi ko'raman deyman, oyijon. Baxtimizga sog' bo'ling. Tinchlik, tinchlik, oyijon, tinchlik. Ma'lum qildim. Tinchlik, tinchlik, oyijon. Sizni yaxshi ko'rishimni aytmoqchiman. Mana sen yaxshi ko'raman, qizim. Baxtimizga sog' bo'ling. Hamisha 100 yoshga kirib yuring. Sizni dunyolarga alishmayman. Joningiz sog' bo'lsin, oyijon. Sen baxtingga sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, oyijon. Xo'p, oyijon. Men ham yaxshi ko'raman, bolam. Xo'p, oyijon, xo'p. Man sizga telefon qilaman, oyi. Xo'p, qizim, xo'p, charchama, yaxshi ishla, bolam. Xo'p, Qilishga xo'p. sababchi bo'lganimizdan biz ham xursand bo'ldik. Tillachi yigit podpиска bosib qo'yasiz. Uzugimiz yoqdimi? Vau, zo'r ekan. Rahmat kattakon. Har kuni konkurs qilaman man, har kuni. Mana. Rahmat. Tabriklayman sizni. Mayli, sog' bo'ling, yaxshi ishlang, charchamang. Xo'p.